Salom, mening ismim Tod. Kanalimga xush kelibsiz. Sizga bir savolim bor. Ateist va musulmon bahsida musulmon bir soat ichida eng ko'p ishlatgan so'z nima bo'lishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Alloh, yaxshilik, tafakkur, iymon? Yo'q. Afsuski, musulmonning bir soat ichida eng ko'p ishlatgan so'zi butilka. Qanchalik achinarli. Lekin nimaga? Sabab nima? Bunga sabab ateistning bahsda ko'tga butilka tiqish bu yomon ish degan jumlasi. Lekin musulmonga shu so'z shunchalik yoqdiki, u bahsda shu so'zni ishlatgani u yerda tursin, u bahsdan keyin ham ijtimoiy tarmoqlarda to'xtamasdan qayta-qayta shu gapni qaytarib keldi. Va hatto bu so'zga atab alohida videolar va she'r yozib chiqdi. Qarang-a, bu so'z musulmonga shunchalik yoqibdi-ya. Nimaga ekina? To'g'risi sababini bilganga o'xshayman. Qizig'i shundaki, ushbu so'zni yoqtirgan va shuncha kunlardan beri to'xtamasdan qo'llab kelgan odam minglab o'zbek musulmonlari uchun axloq namunasi hisoblanadi va shu sababli uning muxlislari o'sha ateist kanalida butilka so'zini o'z ichiga olgan minglab o'lim tahdidlarini izohlarda qoldirib kelmoqda. Nahotki musulmonlar uchun o'rnak bo'lgan ushbu islom ulamosining kinoya qilish mahorati shunchalik achinarli darajada. Nahotki 48 yoshli kishi shunchalik bachkana bo'ladi. Xo'sh, shunday ekan, keling bugungi videoda men ushbu ulamoga intellektual, ya'ni faktlarga asoslangan kinoya qanday bo'lish kerakligini namoyish qilaman. Abror Muhtarali ta'kidlashicha, uning shiori musaffo islomga intilish. Zo'r. Xo'sh, shunday ajoyib shior bilan u nima qiladi? Ayol kishiga qo'l ko'tarishni targ'ib qiladi. Bitta gap bor, psixologlar aytadi. Ayol kishi uradigan erini yaxshi ko'radi. Haqiqiy ayollarda ko'p anaqa qilishgan, so'rovnoma o'tkazishgan, yumshoq, bo'mbo'sh xotin nima desa, shinqib turaveradigan erkakni ayol kishi yaxshi ko'rmaydi. Erkak biroz shiddatli bo'lishi kerak, gapini o'tkazish kerak. Urushni qoidasi bor, ya'ni o'sha ozor bermaydigan, ko'kartirmaydigan qilib, ko'karmaydigan joyiga solasiz deydi. Juda ham yaxshi. Hamma xursand. Bizni erkaklar tinglayapti-da, Abrorga biroz erimni maqtarib ham qo'yadi. Erimga itoat qilmadim, 3 kungacha ko'rmadim, 4-chi kun bitta ko'zim ko'rishni boshladi deydi-yu. Bu anekdot bo'lib bizda chiqib ketdi, lekin nimaga? Ayollar erini shunaqa ekanligidan boshqa dugonalarga maqtanadi. Abror Muhtarali o'z targ'ibotiga shunchalik sobiqki, u buni isbotlash uchun o'zining homilador ayolini do'pposlab ko'chaga haydagan va u bu ishni bitta xotinida emas, boshqa xotinlarida ham qo'llagan. Savol: ayol urushni targ'ib qiladigan va bu ishni o'zi qiladigan, ya'ni jismonan o'zidan zaif bo'lgan ayollarga teng kelgan erkak jamiyatda qanday unvonga ega bo'ladi? Kezalak unvoniga. Bundan tashqari, Abror Muhtarali musaffo islomga shunchalik intiladiki, u 42 yoshida 21 yoshli ayolni, 46 yoshida esa 18 yoshli ayolni nikohga olgan. Ya'ni u qizi teng ayollarga qarashni odat qilgan. Endi tushundim nimaga u sunnatchi. Qur'onda Alloh taolo qizlar bilan nikohlanishlik yoshini aytmaydi. 9 yosh, 6 yosh, 14 yosh, 15 yosh demaydi. Nima deydi? Asosiy shart balog'at yoshiga yetsin deydi. Savol: o'zidan 2 barobar yosh ayollarga qaraydiganlar va tinmay xotin almashtirganlar jamiyatda qanday unvonga ega bo'ladi? Xotinbos unvoniga. Bundan tashqari, Abror Muhtarali musaffo islomga shunchalik intiladiki, u odamlarni ota-onasiga qo'shib haqoratlashdan o'zini tuta olmaydi. Pedofil deb u sizni dadangizni, sizni onangizni aytishi mumkin. Bundan tashqari, Abror Muhtarali ideologik raqibini tasvirlash uchun maymunlarni rasmini ishlatadi va odamni haqoratlash men uchun sharaf deydi. Lekin kimdir uni haqoratlasa, u darrov sudga beradi. Siz ham jabrlanuvchilar qatoridasiz. Men jabrlanuvchilar qatoridaman, chunki menga nisbatan terrorist deb tuhmat qilgan. Cho'chqaning nabirasi gapni eshit. Keyin O'zbekistondagi deyarli barcha ayollarni fohishalikda ayblagan. Ateistlar eng iflos jirkanch toifa. Bu bizga nisbatan tuhmat, bizni
ayollarimizga nisbatan tuhmat, xalqimizga nisbatan tuhmat. O'shaning uchun men o'zimni jabrlanuvchi deb hisobladim va buni ustidan ariza, shikoyat arizasi yozganman. Sudga berish kamlik qilgandek, u yana uni haqoratlaganlarni samosud qilganlarning qo'llarini o'pish kerak deydi. Bolalar uji birodarlar urib bizni tashlashibdi uni. Hozir banitsada yotgan ekan u. Birodarlar nasu mujiklar urganding. Birodar desiz diniy tus beradi kimlar? Ha, yo'q. Qo'llari dasturni. Alloh rozi bo'lsa, anaqa dasturni qo'llaridan o'piladigan yigitlar o'shalar. Savol. Fikr mulohaza uchun sudga beradigan va samosudga chaqiradigan jabrlanuvchilar jamiyatda qanday unvonga ega bo'ladi? Terpilo unvoniga. Yuqoridagilarni hisobga olgan holda biz shuni xulosa qilsak bo'ladiki, agar siz ham musaffo islomga intilayotgan bo'lsangiz, siz xuddi Abror Muxtor Aliyga o'xshab, hezalak, xotinbos va terpilo bo'lishingiz kerak. Nimaga? Axir uning o'zi aytayapti-ku, uning shiori musaffo islomga intilish. Axir Abror Muxtor Aliy o'zi aytgan gapdan qaytmasa kerak. Demokratiya bir araj, ya'ni bu bizni maqsadimizga olib boradigan eng ma'qul yo'llardan bittasi. Bizga shu demokratiya maqsadimizga olib boradi deb qatta aytdimmi? Nimaga yolg'on gapiraman? Maqsadimizga shu demokratiya olib boradi demaganmisiz? Yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oysha onamizga necha yoshlarida aqd qilib, necha yoshlarida xilvatga kirganlar deyaptilar. Buxoriyda kelgan rivoyat 6 yoshlarda nikoh qilinganlar, 9 yoshlarda oldilariga kirganlar. Nimaga 6 yoshda nikohlariga oldilar, uylariga olib ketdilar, lekin jinsiy munosabat xilvat bo'lmadi? Nimaga? Javob yo'q. Undoq aylantirib ko'rdi, bundoq aylantirib ko'rdi. Nima uchun 3 yil kutganlar? Nima uchun 9 yoshda oldilariga kirganlar? Nima uchun? 9 ga 8 ni qo'ysangiz, 17 yosh bo'ladi oshamiz. Savol. Aytgan gapidan qaytadigan erkaklar jamiyatda qanday unvonga ega bo'ladi? Baltun unvoniga. Lekin bilasizmi, Abror Muxtor Aliy juda ham kamtarin odam. U shunchalik kamtarki, u o'zini tanishtirganda faqatgina bitta faxriy unvonini ishlatadi. Lekin hey, butun O'zbekistonga musaffo islomga qanday intilish kerakligini o'rgatuvchi musulmonni tanishtirganimizda, uning bir dona faxriy unvonini keltirishimiz noo'rinki, to'g'rimi? Axir faxrlanishimiz kerak, barcha unvonlarini keltirishimiz kerak. Shuning uchun bugungi videodan boshlab men Abror Muxtor Aliyga murojaat qilganimda uning bir dona qandaydir doktor unvonini emas, barcha unvonlarini keltiraman. Ya'ni g'ururlanib doktor, hezalak, xotinbos, terpila va baltun Abror Muxtor Aliy deb murojaat qilaman. Va hurmatli tomoshabinlar, sizlarga ham shunday unga to'liq tarzda murojaat qilishni so'rab qolaman. Hezalak Abror Muxtor Aliy, bu mening sizga ochiq murojaatim. Tushunib turibman, men bilan bahsdan keyin siz ancha yonyapsiz. Chunki bahsda siz beixtiyor qanchalik adolatsiz, yolg'onchi va soxta ulamo ekanligingizni ko'rsatib qo'ydingiz. Va shu bilan u siz ham achinarli bo'lgan obro'yingizni battar yerga urdingiz. Lekin alamingizni ateistlardan olmang, ateistlarga aloqador bo'lmagan mavzular va savollarga javob berganingizda ularni tiqishtirib haqoratlashni to'xtating endi. Shumi musulmonning bag'ri ekanligi? Axir siz demonizatsiya qilyapsiz, ularni qattiq qoralayapsiz. Sizning muxlislaringiz keyin ateistlarni o'ldirmoqchi. Shumi? Xo'p, kinoya qilmoqchi ekansiz, o'rinli kinoya qiling. Mana men faktlarga asoslab kinoya qilyapman. O'rgatdim mana sizga. Shunday kinoya qiling, muammo yo'q. Axir siz axloq namunasi bo'lishingiz kerak-ku. Yo endi sizga axloqni ham o'rgataymi? O'tgan safargi debat yetarli bo'lmadimi? Basharingizni ko'rsatdingiz. Xo'p, keling, o'rgataman axloq qanday bo'lishini. Lekin sharmanda qilib qo'yaman, oldindan aytay. Agar shu videodan keyin ham ateistlarga aloqador bo'lmagan mavzularda ularni tiqishtirib, haqoratlab, qoralashni davom etsangiz, men sizga haqiqiy qora sarkazm qanday bo'lishini ko'rsataman. Iltimos, meni bunga majbur qilmang. Qora sarkazm nimaligini bilsangiz kerak. O'ylab ko'ring. Neutral bo'ling, aka. Bag'ri keng bo'ling. Axir musulmonsiz-ku. Ko'rsating endi. Kelishdik degan umiddaman. Tinch bo'ling.